Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Salon ichidagi mashinalarni tanishtirib o'tamiz. Bir chekadan Voyaghri 57000 89 kilovat 505 yuradi. Ko'rib tursangiz Voyaghri. Narxini ko'rdinglar. Bu ikkinchisi Neo AT5. Yon başını görelim. Karakteristikasını az ayakta ötüledim. Neo AT5 karakteristikaları bana 75 kW 550 km yada 62 kW. Kingisi BMW i3 Drive 35L. Yon başını görmüşüm. Karakteristikası 70 kW 526 gradı 6 topu 51 King variant Arc Fox Alpha S yan başını görmüşü Tosan üçlük 708 gradı 6 topu 160 kW motorda motor 214 watt kuchiga ega hisoblanadi. To'ri 9 ekan o'zi 45000 narx. Ko'rdinglar? Kingisi Leap Motors C11. Leap Motors C11. Batareykasi 78000 520 gramli 6-tordan 2 kilovat 277 watt kuchiga ega. Maksimal 170. Narxi 35000. Kingi variant Chevrolet Orlando 29.5 buni obzorini qildik Uzbekistan yo'lida Monza ni obzorini qilamiz turbosi 23000 narxi 23000 Rover R6 28.5 karakteristikasini ko'rdinglar. Kingi variant Volkswagen Passat gibrid turbo gibrid 42000 Lavida'nın sherigi Honda Elantra 29.5 karakteristikasini mana qayta ko'rsataman variatorligi 1.5 avtomat Marvel Air Pro bu orqa masofa qisqaligi uchun oldini ko'rsatib bera olmayapman yon boshidan ko'rsatiladi Marvel Air Pro 69li 505 km yuradi 35000 kingisi yashil izumrud rangda Voyaghri demek salonda mana shu hozir ko'rsatilgan hamma mashinalar mana bugungi kunda avgustda 23 avgustga qo'yilgan narxlar mana salonga kelsanglar hammasini ko'rasizlar bo'lmasa telefon qilinglar 93 349 5762 raqamiga qilsanglar menga murojaat qilasizlar men orqali ko'rishinglar mumkin yana boshqa modellarni ham ko'rsatamiz assalomu alaykum